Umuman mashinadan chiqishi mumkin emas, lekin mana shu biz turgan joydan mashinadan chiqishi mumkin xolos. Silab qo'ysam bo'ladimi? Ovqat berdim-ku. Qarang, bunday olib qaraydigan bo'lsa, bitta katta chiroyli kuchuk, ha? Bunday bir mehribon, katta chiroyli kuchuk. Lekin agar uni yoniga tushsangiz, uni mehri qanchagacha yetar ekan? Ertakdagi kiyikka o'xshaydi, hali Snejna Korolevadagi. Ha, kiyiklarni bemalol voy o'lmasam, nima uchun kichkintoyni urasan sen? Haldan beri kichkintoyni uradi. Beti yo'q da insof. İnsaf ham kerak. Agar ruxsat bersiz, boshqa kiyiklarga ham bermoqchi edik, maylimi? Yoqdimi, yoq. Sizga katta rahmat. Park juda ham yoqdi. Keldilik, qo'ying faqat iltimos. Bu barcha oqsoqollik o'rinbosar bo'lsa kerak. Amerika parkiga kelmaysiz. Kanadani ko'rmaysiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Kanada davlatining Quebecda joylashgan Omega parkiga xush kelibsizlar. Bu esa bizning do'stimiz Timur Mirzayev, tadbirkor va shu yerda yashaydi. Qalaysiz? Va alaykum assalom. Yaxshi. Demak, sizga kiyiklar juda ham yoqdi. Menimcha biz ham bu kiyiklarga juda ham yoqdik. Ha, demak do'stlar, ushbu eksklyuziv park 1991-yilda ochilgan ekan va uning kattaligi 809 gektardan iborat. Bu yerga kelgan paytingizda shunday bir qoidalar bor. Kiyiklarni boqish mumkin, lekin bizonlarni boqish mumkin emas. Bu yerda tulkilar, qolaversa kabonlar va vo'shlar bor. Umuman mashinadan chiqish mumkin emas, lekin mana shu biz turgan joydan mashinadan chiqish mumkin xolos. Boshqa paytlarda menimcha umuman mashinadan chiqish mumkin emas, to'g'rimi? Mumkin emas, yo'q. Oilaviy kelib turasizmi bu yoqqa, Timur? Ha, ha. Ko'p kelib turamiz. Bu bizani shahardan 1 soatlik yo'lda joylashgan va bolalar uchun haqiqatan juda qiziq joy. Yaxshi ko'radi bolalar kelib, kiyiklarni maslahatsiz qo'lda boqib silab ketadi. Juda ham yaxshi. Do'stlar, demak, ushbu videoni birgalikda ko'rishni boshlaymiz. Like'ni hozirdan bosib qo'yamiz va mana bunda so'zlarga 4 Kanada dollarini ayamagan holda olib kelib, mana shu kiyiklarni boqamiz. Kelishdikmi? Demak, ushbu videoni birgalikda Timur bilan va mana shunda kiyiklar bilan birgalikda ko'rishni boshlaymiz. Qarang, qanaqa ajoyib kiyik deydi buni, shoxi katta ekan. Bular hammasi qishda qorni ochgan, o'shanga yugurib keladi boshlaydi. Mana yana unda DP qilib bering ularga. Mana marhamat. Hozir chayna bo'lsin-da. Sherga ham keldi. Uryapti. Ha. Siz beringchi. Marhamat. Demak, do'stlar, Omega parkiga yana bir bor xush kelibsizlar. Hech o'ylamagandim shunaqa kiyik yoningizda turadi-yu, unga bemalol siz ovqat berishingiz mumkin deb silab qo'ysam bo'ladimi? Ovqat berdim-ku. Ke, buni sayman deb qo'ysanga. Do'stlar, farzandlar bilan birga kelib, mana shu hayvonlarga ovqat berish bu juda ham zo'r deb o'ylayman, chunki narx-navo ham unchalik qimmat emas. Do'stlar, demak, bu parkka kirish atiga 35 Kanada dollari, lekin menimcha arziydi, chunki mana shunday ajoyib hayvonlarni maza qilib qayerdan boqishingiz mumkin? Qayerda? Albatta, faqatgina shu yerda, ya'ni Kanadada. Va har bir mana shunda sovg'a, demak, mablag' bir paketini olasiz. Bu 4 dollar turadi. Agarda harakat qilinglar, oldindan supermarketda agar olsanglar, 2 barobar arzon olishingiz mumkin, lekin agarda bizga o'xshab vaqtingiz bo'lmagan bo'lsa, shu yerning o'zida 4 dollarga olib, mana shu kiyiklarni boqishingiz mumkin. Ertakdagi kiyikka o'xshaydi, hali Snejna Korolevadagi. Biz yo may yoqib oldi, yo menimcha ovqatlarimiz yoqib oldi. Timur aka qanday, yaxshimi?
Mana marhabat, sizga qarab turibdi. Sizni qo'lingizdan yemoqchi mana. Sizniki boshqacha bo'lsa kerak. Ularni shoxni ko'rmayapti hozir. Ha, mana bu yerdan. Ayniqsa farzandlarimizga aynan shunaqa parkka borib, mana shunday hayvonlarni boqish, menimcha bu juda ham zo'r bo'lsa kerak deb o'ylayman. Insofam kerak. Agar ruxsat bersangiz, boshqa kiyiklarga ham bermoqchi edik, maylimi? Salomat bo'ling. Do'stlar, bu esa bizonlar. Ushbu Omega parkining eng asosiy qoidalaridan biri, kimga ovqat bersangiz ham, faqat mana shu bizonlarga umuman ovqat berib bo'lmaydi. Yoki siz ularni ovqatiga aylanib qolishingiz mumkin. Iltimos, shu qoidaga ham rioya qilishga harakat qilinglar ushbu parkka kelganda. Bu esa bo'rilar. Bularni aniq savzi bilan boqish qiyin. Qarang, bizga qarab kelyaptimi? Yo'q. Mana bu yerda bo'rilarni ham uchratishingiz mumkin. Mashinadan chiqish mumkin emas, do'stlar. Xudo xolasa siz ham Kanadaning ushbu Omega parkiga kelgan paytingizda shu qoidalarga rioya qilishingiz kerak. Ya'ni mashinadan chiqmaslik kerak va bo'rilarga savzi bermang. Otabekka faqat bitta iltimos. Bo'rilarni sabzi bilan boqmang. A, nima bilan? Siz bilan boqing bularni. Chunki bular vegetarian emas bular. Bular faqat go'sht yeyishadi. Demak, a nima bilan boqing bularni? Endi ularga go'sht berish kerak. Go'sht berishcha mana hozir qarayapman, Baqvat akamiz qor tozalayapti. Qor tozalayapti, ko'rsang. Manimcha 3 kishi uddalaymiz. Faqat bandsiz iltimos. Demak, bu sektorda aynan bo'rilar, to'g'rimi? To'g'ri. Qarang, qarab turibdi sizga bittasi. Yo, manimcha ko'proq sizga qarab turibdi bular. Qarang, mana olib qaraydigan bo'lsa, bitta katta chiroyli kuchu, ha? Mundoq, bir mehribon, katta chiroyli kuchu. Lekin agar uni yoniga tushsangiz, uni mehri qanchagacha yetar ekan? Manimcha mehri yo'qoladi. Agar bir o'zi bo'lsa, mehri uyg'onadi. Lekin bular ko'pchilik bo'lsa, agar ehtiyot bo'lish kerak. Chunki bo'rilar faqat ko'pchilik bo'lganda hujum qilishadi. To'g'ri. Do'stlar, demak, Omega parkga kelgan paytingizda mana shunday tepalikdan turib va pastdan ham turib ushbu bo'rilarni tomosha qilsa bo'ladi. Lekin har safar bu yerda o'sha qoidalarga biz rioya qilishimiz kerakki, bo'rilarga o'zingiz bilan hech kimni ovqat tarzida berishga harakat qilmang. Timurni ham, ana qor tozalovchi akani ham, operatorimiz Jahongirni ham harakat qilmanglar. Bularni o'zlarini, demak, qanaqadir ratsioni bor. Mana bir narsalarni yeyapti, qarang. Qonga bulanib. Mana shu gaplar, demak, videoni birgalikda tomosha qilishni davom ettiramiz. Timur, aytingchi, bu kabanlar nimalar bilan shug'ullanishyapti? Kabanlar sovqatganidan bir-birisiga yopishib isinmoqchi bo'lyapti. Ha, shunaqami? Bo'ldi, rahmat sizga. Chunki hech tushunmayotgandik o'quvchilar bilan birgalikda. Hurmatli o'quvchilar, siz nima deb o'ylaysiz? Bu ikkita kaban nimalar bilan shug'ullanayotgan edi? O'zi Kanadalik hamisha odati bor, sovqatsa. Bir-biriga yopishadi? Bir-biriga yopishadi. Tez ketinglar, bitta bo'lmasa iltimos. Ketdik endi Timur uyiga? Ketdik. Bu kim? Bu kiyiklarning oqsoqoli. Yo'q, eng kattasi. Va bunga sabzi bermasangiz agar sizni chiqarmaydi parkdan. Yo'q, o'shanga agar qolgan bo'lsa yaxshi, chiqib ketamiz. Mana ko'rdingizmi mana? Ha, bo'ldi. Hozir beramiz, keyin yaqinlashamiz. Qolganasizmi? Albatta. Kela qoling, oqsoqol. Keling. Ibmindan do'stligingizni bildirasiz. Park yoqdimi, yoqmadimi? Sizga katta rahmat. Park juda ham yoqdi. Tez deylib qo'ying, faqat iltimos. Park bizga juda ham yoqdi. Biz xudo xolasa albatta yana kiramiz. O'zim ishlay olmasa bo'ldi. Mana endi bemalol ketsak bo'ladi. To'g'rimi? Timur? To'g'ri. Ishqilib, bunaqa oqsoqollar yana shu to'rttasi uchrab qolmaydimi? Chunki savdo kamroq. Yo'q, oxirgisi. Ha, juda ham yaxshi. Do'stlar, video yoqyapti degan umiddaman. Bu sizga, Shintoyliga. Bu esa sizga. Bu esa trikotta yiqiladi, shuning uchun faqat yarimi.
Mana shunaqa. Omega parkiga kelmaysiz. Kanadani ko'rmaysiz. Sindiring yarimdan. Voy, kotas keldi. Bu barimcha oqsoqollik o'rinbosar bo'lsa kerak. Baxtimizga bugun qor. Odam juda ham kam. Odatda odam o'ta juda ham ko'p chunki hamma oilaviy kelishga harakat qiladi. Lekin bugun aynan dushanba kuni bo'lganligi uchun odam nihoyatda kam. Bizni baxtimizga albatta. Videoni ko'rishni davom ettiramiz do'stlar. Shuning bilan bugun Omega parkida Timur bilan birgalikda sayohatimiz tugadi. Timur, sizga katta rahmat shu yerga olib kelganingiz uchun. Sizga rahmat kelganingiz uchun. Yoqdi deb o'ylayman sizga. Juda ham yoqdi. Demak, yana bir bor eslatib o'taman, asosiy qoidalar qanaqa. Bu yerga kelgan paytingizda, demak, kirishga 35 Kanada dollari odam boshiga va mashinadan chiqish mumkin emas. Mashinadan chiqish mumkin bo'lgan maxsus joylari bor, masalan, biz turgan joy, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, kiyiklarni bemalol voy o'lmasam, namuncha kichkintoyni urasan sen. Haldan beri kichkintoyni uradi. Beti yo'q, do'st insof. Demak, yana keyingi qoida, mashinadan hech qachon chiqmaslik kerak va bu yerda qo'rqinchli bizonlar bor. U bizonlarga hech qachon ovqat bermaslik kerak va hattoki ular mashinangizga o'zlari kelgan bo'lsa nima qilish kerak? Qochish kerak. Qayerga? Zudlik bilan qayerga ko'zingizga qarasa, shu yerga qarab qochish. Bizondan, ha? Bizondan, chunki ular sabzini berishni to'xtatsangiz agar ular jahli chiqishni boshlaydi, keyin orqangizdan yuguradi. Xuddi ba'zi bir odamlarga o'xshab-a? Xuddi shunday. Tushunarli. Demak, do'stlar, agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqatgina dislike bilan adashtirmagan holda eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Mr. Otabek Interview, u yerda aytgancha yaqinda Timur Mirzayev bilan bo'lgan intervyuimiz, yarim marta shuni ursang, men seni uraman. Agarda, demak, mana shu Mr. Otabek Interview kanalida yaqinda Timurdan olingan intervyu ham chiqadi. U yerda siz qana qilib Kanadaga ko'chib kelishingiz mumkin, qana qilib Kanadada o'qishingiz mumkin, ularni hammasini, demak, bilib olishingiz mumkin Timur orqali, chunki Timur bu yerda 2 yildan beri yashaydi. Bundan oldin esa 8 yil Amerikada yashagan, demak, u taqqoslolik edi. Qanaqa minus pluslar bor Amerikada va Kanadada. Va yana bitta kanalimiz bor, bu Mr. Otabek Time. Shu yerda siz ijodiy ilk namunalar va premyeralarni ko'rishingiz mumkin. Va bizni asosiy Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lish hozircha bepul. Va agarda siz obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoni tagiga tushasiz va u yerda qizil tugmachani topasiz. U yerda o'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida подписаться, ingliz tilida subscribe. Uni oldida esa qo'roqchani rasmi bor. O'sha qo'roqchani rasmini agarda bosib qo'yadigan bo'lsangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima aytdim? Mr. Otabek TV kanalida va Kanadaning Quebec provinsiyasida joylashgan Omega parkida mana shunday eksklyuziv kiyiklar bilan birgalikda ko'rishganda. Ko'rishguncha. Salomat bo'linglar.